Assalomu alaykum hurmatli chorraha obunachilar. Mana sizlarga. 250 ta Navoiy Nurotadan kelgan o'zi qo'chqonlarimizni hurmatli obunachilar, kirayotgan Qurban hayitiga eksklyuziv chorraha obusidan yangilik. Narxi 1 million 700 mingdan 3 milliongacha ekan. Ko'ringlar. Qo'zi qo'chqonlar 250 dona bo'ldi. Hech qanaqa quloq kesilmagan. Hammasi butun quloqda. Eski jaydari qo'chqonlardan tosh og'ir keladiganlar. Bugungi sanamizda 7 iyul 2022 yil Toshkent shahar Jomi Olmazor tumani Jomi hududida shu joylashgan. Qaysi 10-chi Jomida joylashgan 10-chi sonli qushxonamizdan. Jami 250 dona. Mana sizlarga. Mana. Nomeringiz necha? Qaysini qo'yamiz? 90-li. 94-li. 634 70-70. 94-li 634 70-70 raqamiga aloqaga chiqurasizlar. Xohlasanglar taroziga tortib, xohlasanglar jivoy vestiga oyoqlariga farqi yo'q. Hamma sog' salomat. Yemga boqilmagan, tog'dan tushgan o'zi mana tabiiy o't o'lan yeganlar o'rtoqlar. Sizlar ko'rmayapti, ko'rmayapti, lekin dahshatlar ketgan. 250 dona. Kevrasizlar dastavka xizmatlari bor akamizda. Mana dumim bor. Nech bilagan shuni o'zi? Mashinasi? Ha. 1.600.000. Kami bor? Mana o'shanisi 1.600.000 kami bor o'rtoqlar. Nech kilo go'sht qilar taxminan? Taxminan nech kilo go'sht bor shon? 20 kilo go'sht bor. Mana hurmatli obunachilar. Telefon qo'ng'iroqlar 94-li bilan 634 70-70. Mana sizlarga zo'ridan. Bunaqasi vodiyda ham bo'lmagan o'rtoqlar. Mana hozir mana hisoblashdi. Mana buqani ko'rishni bo'ladi. Binoni ochib o'tdik. Ko'ringlar. Mana hurmatli obunachilar. Bemalol aloqaga chiqib so'rashingiz mumkin. Dastavka xizmatlari bor. Bemalol. Soni 250 dona.